Mahalliy xabarlar bilan davom etamiz. Endi fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari yopilarmish degan mishmishlar sizning ham qulog'ingizga chalingandir balki. Bundan tashqari nikoh uylari endi faoliyat ko'rsatmasmish deyotganlar ham yo'q emas oramizda. Qiziq, unda nikohlar qayerda qayd etiladi? Bilasizmi, Vazirlar Mahkamasining fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi e'lon qilindi. Ushbu loyihaning noto'g'ri talqin etilishi shunday gap-so'zlarga sabab bo'ldi. Aslida kutilayotgan o'zgarishlar nimadan iboratligi haqida Azizaxon Ilyosxonova fikr yuritadi. Ko'plab insonlarning hayotidagi eng quvonchli daqiqalar aynan nikoh uylarida kechadi. Bu yerda nikohlarni qayd etish marosimlari bir necha yillardan buyon muntazam amalga oshirib kelinardi. Insonlar orasida shunday bir gaplar ham tarqadiki, nikoh uylari yopilar ekan. Endi ular ko'rsatayotgan xizmatlarni qayerdan olishimiz mumkin degan savollar ham ko'paydi. Haqiqatan ham nikoh uylari yopilyaptimi? Bunga sabab nima? Ushbu savollarga mutaxassisdan javob olamiz. Ma'lumotlarga qaraganda Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Sirdaryo viloyatlari va Toshkent shahrida jami 8 ta nikoh uylari ishlab turibdi. Ma'lumki, fuqaro bo'limlar tomonidan tug'ilish, nikoh, nikohdan ajralganlik hamda o'lim haqida dalolat mavzular va ular bilan bog'liq boshqa harakatlar amalga oshiriladi. Nikoh uylarida esa faqatgina nikoh haqida dalolat mavzusi qayd etiladi. Bundan kelib chiqib, ushbu nikoh uylarini biz qayta tashkil etish maqsad qildik. Aynan o'sha fuqarolik holati dalolatnomalari organlariga ushbu nikoh uylaridagi xodimlar sonini qo'shib berish yoki ularni qayta tashkil etish maqsad ko'zda tutilgan. Fuqaro bo'limlari barcha harakatlarni amalga oshirilishdan kelib chiqib, nikoh uylarini ham qayta tashkil etish yoki o'sha xodimlarni boshqa fuqaro bo'limlariga biriktirilgan holda barcha harakatlarni amalga oshirish nazarda tutilmoqda. Fuqarolik holati dalolatnoma yozuvlari qayd etilish chog'ida xatolar o'tib ketishi ehtimoli mavjud. Qaror loyihasiga muvofiq xodimlar sabab shunday vaziyat yuzaga kelgan taqdirda fuqarolar ba'zi yig'imlardan ozod etiladi. Fuqaro bo'limlarida dalolat yozuvlarini qayd etish chog'ida yo'l qo'yilgan xatoliklar munosabati bilan faqatgina davlat bojidan ozod etilgan edi. Bu loyihada fuqarolik o'sha holati dalolatnoma yozuvlarini qayd etish chog'ida yo'l qo'yilgan xatoliklar munosabati bilan fuqaro bo'limlar tomonidan beriladigan gerbli guvohnomalardan ham to'lovdan ozod etish nazarda tutildi. Mazkur loyihada FHDYO bo'limlari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi bilan kelishilgan holda O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri tomonidan tashkil etilishi va tugatilishi belgilanmoqda. Ushbu o'zgarishlarni nazarda tutuvchi Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi ayni kunlarda normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylashtirilgan. Loyiha bilan tanishib chiqqach, sizda bu borada taklif, munosabat mavjud bo'lsa, ularni regulation.go.uz portalida yozib qoldirishingiz mumkin. Azizaxon Ilyosxonova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.